Tezkor xabar. O'zbeklar ogoh bo'ling. Moskva aeroportlarida 100 ga yaqin reyslar bekor qilindi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling. Bugun 1-sentyabr kuni Moskvaning 3 aeroportida 95 ta reys bekor qilindi va kechiktirildi. Bu haqida Lenta.ru xabar berdi. Qayd etilishicha Domodedovo aeroportida 51 ta samolyot reysi kechiktirilgan, 14 tasi esa bekor qilingan. Vnukovoda 16 ta reys qoldirilgan, 6 tasi bekor qilingan. Yuqoridagi cheklovga Moskvaga qilingan dron hujumi sabab bo'lgan. Shahar meri Sergey Sapyanin havo hujumidan mudofaa kuchlari poytaxtga yaqinlashayotgan uchuvchisiz samolyotni yo'q qilganini ma'lum qilgan.